fazodan no, olingan fotosuratlar orol dengizi muz bilan qoplanganini ko'rsatmoqda dekabr oyi oxirida fazodan olingan fotosuratlarda kichik va katta dengizning sharqiy qismi muz bilan qoplanganini ko'rish mumkin edi fevral oyiga kelib esa dengiz batamom muz bilan qoplangan ну конечно сейчас погодные условия там в этом регионе где то температура на сегодняшний момент около тридцати минус тридцати мнус тридцать градусов hozir orol mintaqasida havo harorati minus o'ttizdan ham pastlab ketgan tabiiyki muzlaydi deydi xalqaro orol jamg'armasi vakili bobur qurbonov fevral oyining dastlabki kunlari kuzatilgan sovuq oqim nafaqat orol dengizi balki mazkur hududdagi ko'pgina ko'llarga ham o'z ta'sirini o'tkazgan aydar arnasoy ko'llar tizimining <imitation> qirg'oq bo'yi qismi ham muzlagan orol dengizining yettinchi fevral kuni fazodan olingan qishqi fotosuratlariga qaraydigan bo'lsak qirg'oqdagi qor va suvdagi muz bir xil oq rangda dengizning qorsiz fotosuratlari bilan hozirgisini solishtiradigan bo'lsak qishki suratlarda dengiz muzlaganini payqash mumkin deb yozdi o'zbekiston geografiya jamiyati a'zosi nikolay garelkin o'z blogida o'zbekiston va qozog'iston o'rtasida joylashgan orol dengizining bugungi holati dunyodagi eng yomon ekologik holatlardan biri sifatida baholanadi so'nggi yigirma o'ttiz yil badalida orol dengizi asl hajmining yetmish besh foizini yo'qotib bo'lgan море на самом деле море оно высыхает в настоящее время больше территория моря сейчас пустыня образовалась dengiz qurib bormoqda hozir orol dengizining aksar maydoni dashtga aylangan suv zaxiralaridan noto'g'ri foydalanish oqibatida dengizga suv kelmay qolgani buning oqibatidir hozir suv qirg'oqdan ikki yuz kilometr chekgan deydi xalqaro orol jamg'armasi vakili вода исчезла из за того что как бы во время во времена советского союза неправильно использовали эту воду для орошения полей